gapimiz qon bilan to'g'ri. Atman qaysi bir do'st inoq'a biz sizga atman boraga atman ma'lumot bergandi bizani kichikli paytimizga injener Sepnazif bular bir joyga katta bo'lgan biz ular bizdan kichikroq nima bir sinf olga o'sha paytlar voqean biz ko'p aloqamiz bor edi bir joyi biz o'zbakka bozbarak deymiz gudgi yo bozbarak joyga uchir edi va men aloqam voqean ko'p edi o'zim o'z qo'lim bilan bozbarak tuzatdim ipni ham omoda qilaydim va xushbaxtona yo badbaxtxona desam agar vaqt bo'lsa shu zamonlar ham direk qilmayman biron vaqt yaxshi havo bo'lganga biron nima qilaman. Ha yaxshi, xo'p shu bunoq bo'lgan yo'q avzalarni tomlarini sechib ketgan bo'lsa gudi o'chirish bilan gudi qochadi va gudi urishtiriladi bunaqa biron holat ruh bergan yo o'sha kichiklik davrlarda gaplar ko'p bo'lgan tabiiyki bo'ladi bu gaplar ittifoq topadimisha bo'layotgan narsa qish bo'lsa xo tomlarni shu yog'ini o'zida bu gaplar ko'p bo'lgan hatto tomdusdan tushib ketgan paytlar ham bor tushib ketibmiz beush bo'libmiz ammo tavba qilmaganmiz mana bundoq gaplardan bizlar xabarimiz yo'q edi boshqa sportlardan qaysi ya'ni shundoq sargarmi deyaylik yoki shunaqa bir tafriiy narsalardan nimasini yaxshi ko'rasiz, sevasiz, sport bo'lsin yo boshqa sohada bo'lsin? Sportlardan futbolga aloqam bor edi, maktab paytiga futbolga qatnashdim hamisha. Ammo xorijga borligimga bu obozli suvga tushish bu zotlarni ko'p yaxshi ko'rganman. Hamisha klublarga, nimalarga borib nima qilganman o'zlarga. imkoniyat bo'lsa hamisha narsaga aloqam bor. Doktor saab, illat nimasida siz suvga qaynatilgan birinchini ko'p sevasiz? Zarari kamroq bo'ladi, yog'i oz. Tabiiyki bu qobili palov biz ko'p laziz, ko'p mazador. Voqean bizani boyligimiz o'zbek xalqida bir boyligi bu bir g'uzayki voqean jon bo'yicha butonilgan bir nima ammo o'sha zamonlar paytlar bizani bobolarimiz ajdodimiz shuyat ko'p faoliyat fizikasi bilan urushlarga ketayotganlar mana shuni saqlab qolay ekanlar olib mezni keyniga o'ltirib ko'p mushkul ularga javob qaytarmoq yaxshi buni maqsad bizlar bir joydan yetishdik xo hamisha u yerda bo'lsangiz istayotganiz xo'p suvga qaynatilgan birinchi esangiz xo'p shu qilib yo'ltigan ishlaringizdan qanaqa rozimisiz yo bundan oldinroq bormoqchimisiz boshqa hadaflar bormi nerda tabiiy men taxriban 2 yil bo'ldi kamroq bo'lgandi mazori sharifga bu ishga mutasaddi bo'ldim vazifani oldim ishimdan roziman talosh qilaman kamchilik oz bo'lsa taban kamchilik bo'ladi ammo kuchish qilaman kamchilik oz bo'lsa shukur robiti biz qatnashibmiz boshqa idoralar bilan muqomotlar bilan ko'p yaxshi burga qunsulganliklar bor taqriban 8 qunsulganlik faol mazori sharifga bu qo'shni hamsoyalardan shu mintaqadan faoliyat qiladilar viza sodir qiladilar boshqa soya iqtisodiga masala siyosiyga ishlaydilar undan tashqari 3-4 ta siyosiy daftarlar bor sifatlarni bo'lgan nimoyandalari bor bular bilan qatnashishimiz ko'p yaxshi ko'p e'tirof mutaqobil bilan o'zimda shukur rohat muvaffaqiyat his qilaman va tabiiyki hadaf insonga bedun hadaf tirikchilikka odam pesh ketolmaydi tabiiy hadafim shuki yaxshiroq etolsam xizmat qilsam qo'shiq qilaman o'z xalqimga mardimga xizmat qilsam hadafim shu yaxshi shu tashqi ishlar vazirligida xo'p bir ishlovchi sifatida ishlaysiz undan boshqa ham biron ishlar bilan shug'ullanasizmi yozuv dunyosi bo'lsin yo boshqa biron ishlar bilan ya'ni shaxsiy masalalar bilan qanaqa bu borada aytsangiz agarchi bu ish menga kamroq vaqt qo'yadi boshqa ishlarga chunki man bilan to soat 6-7-5 shu vaqtlargacha men ishga qolaman o'zona ishlarni bu yerda tamom qilsam undan keyin kecha qolgan vaqtiga biron mutolaa bor agar forig bo'lsam do'stlardan nimadan kuch qilaman kitob mutolaa qilsam ko'p aloqam bor xususan tarixu masala siyosiy narsalarni mutolaa qilsam bedun ma'lumot qolmasam odam biron joyga o'tilganga yaxshi ya'ni ma'lumotni yuqori darajada yilmoq yaxshida xususan tashqi ishlar vazirligida ishlayotgan kishilar xo'p
boshqa ulkalar bilan ko'pincha yuzma-yuz bo'lib ishlarni oldin olib boradi. Albatta aziz va qadrli televizion ko'rsalari o'shanday hissizlar bilasizlar, har kim tashqi ishlar vazirligida ishlaydi, necha tilni bilishi zarurdir. Albatta doktor Sovetdan so'raymiz, xo necha tilni biladilar va o'shanda yaxshi so'zlashadilar. Doktor Sovet, bilmasangiz xo tashqi tillardan qaysi tillarni bilasiz? Tashakkur. Birinchi vazirat xorijiy va tashqi ishlar vazirligiga ishlasangiz, birinchi zaruriy gaplardan bittasi til bilish, albatta xorijiy tillarni bilish. Men o'sha vaqt vazirat xorijiga kelgan vaqtimga inglizcha rus nima bor edi, yaxshi edi. Ammo shukr, alhamdulillah, bizga fransuz ham bordim, zabon fransuzini ham taqib qildim. Va do'stlar bilan o'ltirib turishga, ba'zi do'stlar Turkiya diplomatlari bilan men ola olaman, zabon turkiy va fransuz, inglizcha va rus bilan men yaxshi takallum qilsam mushkul yo'q, shukr. Doktor Sovet aytishadilar, xo bir tilni bilgan bir kishi, ikki tilni bilgan ikki kishi. Shuni qanaqa siz ehsos qilgansiz? Mana nomxudo tashqi tillardan to'rt tilni bilasiz. Voqean bu bedun falsafa emas desam, yo bedun mantiq emas desam ishonsangiz bo'ladi. Chunki ko'rganman tajriba bo'yicha shu o'yinning bir yil ichiga qancha bu yaxshi natija beradi. Vaqti siz bir taraf muqobilizga bir diplomat bilan yo bir nima bilan uchrashasiz, uni o'z tiliga qo'shib qilsangiz, bir ikki kalima gapirsangiz ko'p va davobit yaqinroq bo'ladi sizda. Yo bir joyga diplomat bo'lib borasiz, agar o'sha kishvar tilini bilgan holatga siz ko'p muvaffaq ishlay olasiz. Chunki masalan o'sha tilda tashqari tillarga hokimiyatingiz bo'lsa, taban yaxshiroq masoil tashkil etasiz. Ishlar yaxshi oldin boradi. Ko'rchilar, sizlar bilasizlar, xo shu har kim istaydi bir yo'lni yo'llasa. Shuna kishilar ham bordir, xo tashqi ishlar vazirligida ishlasalar, ular qanaqa qila oladi doktor Sovet, shu tashqi ishlar vazirligida kirsa, qaysi sharoitlarga ega bo'lsa va nimarsa ishlar bularga kerak, xo ular bularni birinchi men fikr qilaman, u yoshlarimizga zahmat tortganlar huquq fakultasidan yo o'sha fakultetga, shu vazirlikka, xorijiy yo tashqi ishlar ministrligiga, vazirlikka kechirasiz, nima va musoid narsalarni shu musoid fakultetlarni o'qigan bo'lsalar, to'yik vazirlik xorijiga yo shu nimaga keladilar, bular ko'chishlari shu bo'lsinki, talosh qilsinlar til bo'yicha, tashqi tillardan inglizcha bo'lsinmi yo boshqa biron tilni o'zlarini omoda qilsinlar. Keyin vazirat xorijiga kirish uchun sharoit shuki, bir imtihon har yil o'tadi vazirat xorijiga, unga hamma odamoy aloqaman kelib nima qiladi, undan u imtihon olgandan keyin o'sha vazirat xorijani o'z zaruratiga loyiq har yilga masalan 40 nafar, 50 nafar, qancha nafar zarurati bor, 100 nafar o'shani oladi. U odamlarni oladiki, ya'ni top-tarin, ko'p-tarin nomralarni olgan bo'lsalar va sharoitga barobar bo'lsa, bali sat o'sha nimalari, donish siyosatlari bilan bo'lsa, yaxshi ta'lim qila olsalar, mintaqani yaxshi bilsalar, shu cholishlarni va mintaqaga bor mushkulotlarni, qiyinchiliklarni jo'g'rafiyani yaxshi bilsalar, tarixni yaxshi bilsalar, bu gaplar ko'p roli bor o'sha bir tashqi ishlar vazirligiga ishlayotgan kishiga ana shu mantiqada tirikchilik qiladi. Shuni borasa ko'pincha bilishlik shart deganda. Bilishlik shart, ya'ni asosan. Yaxshi. Siz xo'p boshqa ulkalarga borgansiz, ular bilan berga bor tirikchilikni farqini nimasiga bilasiz?